2015 7. ay mega. Hani. Krone. Hani holati. Holati yaxshi. Balonla. Tak, lentekasi yo'q ekan. Saf mos lekin, hani. Hani balonlarning holati ham oldlar hamla 80 mana bular 70-75% mana uzoqdan ko'rinishi kecha reysdan kelgan hali mashinalar shuning uchun orqasini ochib ko'ramiz. Ha, ichida yuk ham bor ekan. Tak, remellari qara. Yeah, sure.